9-marta xuddi shu videodagi holat bo'lmasligi uchun sizlarga premium klassdagi tilla rangli gullarimizni ko'rsatmoqchimiz. Bu gulni siz aniq мусор ga tashlay olmaysiz. Topilmaydi, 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 bu davradan menga hamdam topilmaydi, yomg'irdek yog'adi ko'zdan. Bu gullarimizga tilla qo'shilgan, shkatulkasida Rocher Ferrero shokoladi bo'ladi. Ikkita o'zinglarga yoqqan rasmni tashlab bersanglar, ikkita chetiga chiroyli qilib qo'yib beramiz. Rasmdan umuman xavotir olmanglar, bu rasmlar bizga omonat bo'ladi. Набор tayyor bo'lgandan keyin rasmlarni hammasi bizadan o'chib ketadi. Siz bu набор ni sotib olsangiz, nimalar yutasiz? Birinchisi tilla qo'shilgan gul, ikkinchisi shokolad, uchinchisi ikkita chetidagi chiroyli rasmi, to'rtinchisi bo'ladigan bo'lsa, sevgan insoningiz uchun chiroyli so'zlar. Beshinchisiga kelsak, eng asosiysi, bu набор umringizni oxirigacha xizmat qiladi. 8-martga заказ larimiz ko'p, to'g'ri tushunasizlar. Sal tezroq harakat qilsanglar, ulgurasizlar. Birinchisi, onlayn заказ bering, istalgan vaqtingizda, istalgan joyingizga yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishimiz mutlaqo bepul. Aka, 9-marta shuncha qimmatga olgan gullaringiz мусор ga ketmasin.